kutib oling. Sahnada men. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Barchangizga bahor ayyomi, bahoriy bayramlar yana bir bor muborak bo'lsin. Mana 1-aprel kungi hazil kuni. 1-aprel kuni biz san'atkorlar xalq xizmatida bo'lamiz. Ayniqsa qiziqchilar mana konsertlarda, tomoshalarda bo'lamiz. Lekin mana butun dunyoga xavf solayotgan hozirgi koronavirus paytida men bugun konsert qo'yishga qaror qildim. Tomoshabinsiz konsert qo'yishga qaror qildim. Shuning uchun konsertni nomini ham mana tomoshabinsiz deb nomlab qo'ydik. Bu tomoshabinsiz deganni yana bitta ma'nosi bu tomoshabin siz degan ma'noni ham bildiradi. Sababi mana shu tomosha zalida hech kim yo'q bo'lishiga qaramasdan ekran qarshisida bizni millionlab muxlislarimiz qo'llab-quvvatlab turishibdi, qarsaklar cholib turishibdi. Mana ko'pchilikning yuziga tabassum yugurdi. Ilohim hamisha kulib yuraylik. Agar kulib yursak, kayfiyatimiz zo'r bo'lsa, bu koronavirus degan ofatni hali kulib yengamiz. Xudo xolisa. 1-aprel hazil kuniga bag'ishlangan konsert dasturimizni tomosha qiling. Aziz do'stlar, mana bu konsertimiz 1-aprel hazil kuniga bag'ishlanadi. 1-aprel haqiqatda hazil kuni, hamma bir-biriga hazil qiladi, kimdir do'stiga hazil qiladi, kimdir turmush o'rtog'iga hazil qiladi, yana kimdir kimgadir hazil qiladi. Endi 1-aprel kuni xotiniga hazil qilmoqchi bo'pti-da. Xotin, men senga xiyonat qilganman desa, xotini ham men ham sizga xiyonat qilganman desa, akamiz ham vaziyat jiddiylashib ketmasin deb xotin bu 1-aprel edi desa, xotini meniki 16-may edi degan ekan. Albatta hazillar ko'p. Biz o'zbek xalqi hazilkash. Mana Buxoroda ham o'ziga yarasha hazili bor. Buxoroga borsangiz, Labi hovuzining bo'yida afandini haligi haykali turibdi. Bu bejizga emas. O'sha Buxoroda o'zida ham afandinamo insonlar ko'p. Buxoroning o'zini bir afandisi bor. Buxorolik akamiz qarang, Fransiyaga boribdilar. O'zlari quruvchi ekanlar. Fransiyani aylanib yurib, Eiffel minorasiga ko'zi tushib qolibdi. Endi Eiffel minorasini bilasizlar, visokovoltli stolbaga o'xshaydi. Hali minorani ko'ribdi-da, hayratlanib, haligi fransuzdan so'rabdi. Fransuz quruvchisidan so'rabdi. "Og'ayni, mana shu minorani necha kunda qurgansizlar?" desa, fransuz ham 3 kunda qurganmiz debdi. To'g'risini ayt desa, to'g'risi debdi. Bir aylanib fransuz Buxoroga kelib qolibdi. Buxoroning es shaharni aylanib yurib, minorai kalonga ko'zi tushib qolibdi. Hayratdan og'zi ochilib qolib, Buxorolik akamizga qarab, "Og'ayni, mana shu minorani necha kunda qurgansizlar?" desa, Buxorolik akamiz ham buni maqtangani esiga tushib qolib, "Men bilmadim, jo'rajon. Bu ertalab ham yo'q edi" degan ekan. Albatta, har bitta viloyatda o'zi hazilkash insonlar bor. Mana Andijonga borsangiz, Andijonda ham hazilkash insonlar ko'p. Andijonliklar bilasizlar, sal qaysarroq bo'ladi, ayniqsa yigitlari. Mana shu qo'yliqdan mashinaga o'tirsa ham uygacha olib borasan deydi. Iloji bo'lsa spalniga tashab chiqasan deydi. Bir andijonlik bir tadbirkor, biznesmen akamiz qarang, Germaniyada yurganmish. Germaniya nima endi, sovuq shahar. 3 kun yurgandan keyin anjonchi oshlarni sog'inib qolgan, cho'ntak chiroqxonalarni sog'inib qolgan, do'stlarni sog'inib qolgan. Bir haftadan keyin samolyot uchar ekan. Samolyot poylab o'tiramanmi debdi. Shuni ko'chaga chiqib taksi to'xtatibdi. Ozgina kayfi ham bor ekan. Taksi shunday kelib to'xtagan ekan, taksiga qara, "Assalomu alaykum. Anjanga aka." Desalar, taksi ham ozgina o'zbekcha bilar ekan. "Qirga?" desa, "Jaraymisan, Anjanga deyapman." Desalar, taksi hayron bo'lib, "Qirda u Andijon, qirda." Desa, "Iplosi Anjonni bilmaysanmi hali? Anjon O'rta Osiyoda, O'zbekistonda." Desa, O'rta Osiyo degan joyni tushunib qolibdi-da. "U yoqqa yengil mashina bo'lmaydi. U yoqqa tulka samolyota bo'lish kerak." Desa, Anjonlik akamiz biznesmen endi, cho'ntagidan bitta pochkani shunday chiqaribdi-da, nemis oldiga tars etib qo'yib, "Ko'p gapirmasdan Anjonga hayda." Desa, haligi nemis ham pulgamda qarabdi, akamizga qarab, "Shahrixonda qolasizmi, Asakaga borasizmi, Durmush?"
qarang, u ham andijonlik ekan. Bizlar andijonliklar, umuman bizlar yigitlar ko'z tegmasi, hamma joyda bor ko'z tegmasi. Bir Farg'onaliklar ham askiyaga usta. Farg'ona askiyani makoni deydi. Bir farg'onalik otaxon qarang, Yevropani o'zini mashinasida aylanib yurganmishlar. 40 nomerli mashinada butun Yevropani aylanib yurganmishlar. Mazza qilib yurib ketyapti. Haligi palasani bosib qo'yibdi-da, to'g'ri uzun chiziq bo'ladi-yu. U uzun chiziqni gaylar devor deydi. Endi bizning dan xodimlariga tegishli joyi yo'q buni, sababi bu voqea Yevropada bo'lgan. Shu palasani bosib qo'yibdi, uzun palasani devorni bosib qo'yibdi. Gay to'xtatibdi. Unda qarasa, O'zbekistonning mashinasi, 40 Farg'onaning mashinasi. O'zbekistonning Farg'ona degan joyda askiyachilar, zo'r qiziqchilar bor deb eshitganman. Shu otaxonni bir askiya bilan madh qo'yaman deb, hali gay xodimi ham tayog'ini aylantirib kelib, "Ha, otaxon, devorning ustida nima qilib yuribsiz? Mushukka o'xshab." Desa, otaxon ham itdan qo'rqib chiqib oldim bolam degan ekanda. Haqiqatda bizlar umuman vodiy xalqi, bizlar o'zbek xalqi hazilkash, hazil mutoyibani yaxshi ko'ramiz. Mana o'zimda bo'lgan voqea, bir og'aylar bilan, do'stlar bilan bir mehmon kelib qoluvdim. Choyxonaga kirdik. Endi bizni vodiyda bilasizlar, mehmon kelsa albatta choyxonaga boriladi, osh bilan mehmon qilinadi. 1 soatda osh tayyor bo'ladi deyshti. Endi qorni ochib ketdi to'g'risi. Shu osh pishguncha nima bor desam, hali yigitam go'sht bor aka dedi. Bo'lmasa dedim 1 kilo go'sht olib kelgin dedim, osh pishguncha yeb turamiz. Desam bo'ldi aka dedi-da, 20 minutdan keyin katta tarelkaga 4 dona suvays olib kelibdi. Menga qarab, aka yana nima olib keladi dedi. Men aytdim, buni yegani bitta itam olib kel endi dedim. Qarang, haqiqatda hayotimizda hazillar ko'p. Men hozir sezib turibman, tomoshabinlarimiz maza qilib kulib o'tirishibdi. Garchi mana tomosha zalida hech kim bo'lmasa ham, ekran qarshisida bizni maza qilib tomosha qilyapsizlar. Yana bir bo'lgan voqea, bir og'aynimiz bor, G'ulomjon degan yigit. Uyga mehmon kelib qolibdi endi, kechki payt mehmon kelib qolgan. Mehmon ham quruq kelgan. Endi bir joyga borsangiz 4 ta non ko'tarib borish kerak. O'zi aslida qonun qoidasi shunaqa, biz o'zbekchilikda. Shoshib qopdi endi, shaharchilik bilasizlar. Endi qishloq joyda bo'lsa, nonni yopib, tandirda, kastulkaga solib qo'yadi. Mehmon kelsa, ikkitasini, to'rttasini olib mehmonning oldiga qo'yadi. Endi bu domchilik, yugurib domni pastiga tushsa, novvoyxonada non yo'q, magazinga kirsa non yo'q. Nima qilish bilmasdan kafega boribdi, bir ovqatlanadigan joyga borib, aka 4 dona non berib turing, uyga mehmon kelib qoldi. Pulini beraman. Desalik kafening xo'jayini ham non sotilmaydi aka debdi. Yo'q, aka, bilaman bitta non sotmaysizlar. Lekin uyga mehmon kelib qoldi, pulini 2 barobar beraman. 4 dona non berib turinglar aka. Desa, bu non sotilmaydi debdi. Bu xo'randalarning noni debdi. Shu yerga kirib ovqatlanadiganlarga beriladi. Non sotilmaydi. Desa, boy G'ulomjon hamdan qarabdi-da, sotilmaydimi debdi. Yo'q degan ekan, shuni aylanib narigi tomondan kafening ichiga kiribdi-da. Stulga borib o'tiribdi. Ofisantni chaqiribdi. Ofisant kelib, "Nima xizmat?" degan ekan. "Menga 1 choynak choy bilan 6 ta non olib kelmashga" debdi. Sal ofisantdan birinchisiga nima olib keladi desa, birinchisiga ham non olib kelibdi. Ikkinchisiga desa, ikkinchisiga ham non olib kelib, rosa non yegim kelyapti hozir debdi. Hali ofisantdan 1 choynak choy bilan 6 ta nonni olib kelgan ekan. Men ham choydan 2 piyola ichibdi-da, ofisant chaqirib, "Shotni ber. Mana nonni o'rab ber, olib ketaman" dermish. Shunaqa qilib bitta non bermagan joydan 4 ta non olib chiqib ketgan ekanda. Dar haqiqat vodiyda haqiqatda askiyachi, qiziqchi insonlar ko'p. Farg'onada bir konsert bo'layotganmish, zalda. Konsert bo'layotsa, bir yoshroq san'atkor yigit, ustoz san'atkorning oldiga kelib, "Ustoz, sahnaga chiqib ketyapman, bitta duo qiling." Dali ustoz san'atkordan qarab turib, "Jonli aytasanmi yo fonogramma aytasanmi?" desa, "Fonogramma aytaman ustoz" desa, "Fonogrammaga duo shart emas, chiqib ketaverdirmish qarang." Bir to'yda bo'lgan voqea. Endi bilasizlar, vodiyda Farg'ona, Andijon, Namangan tomonlarda shunaqaki, san'atkorlar bitta qo'shiqni oxirigacha yodlamas ekan. Sababi men so'radim-da, "Nimaga bitta qo'shiqni oxirigacha yodlamaysizlar?" desam, "Oxirigacha hech kim eshitmaydi aka, bizda baribir" deydi. Bilasizlar, shu biz vodiyda shunaqa odat bor, haligi o'ynayotgan paytda bunday qilib qo'yadi hofizga qarab. Bu degani boshqasini qo'y degani. Endi shu qo'shiqni qo'yadi, yarmiga kelganda yana bunday qiladi. Tas to'yda rosa o'ynayotganmish. Endi zavq bilan o'ynayapti. Hali hofizning oldiga kelib, "Hofiz aka, qarg'alarda ayting,
desa hofiz ham hali minidisga qarab 11da qo'yib yubor debdi. Shu 11da qarg'alar degan qo'shiq yozilgan ekan 11-trikda. 11da qo'yib yubor degan ekan, 11da qo'yib yuborsa qarg'alar uchsa qaraylik marg'alonning yo'liga desa hali yetam mashinaqalardan o'ynab ketibdi-da. Yana oradan 3-4 ta qo'shiq o'tgandan keyin yana qarg'alarga o'ynagisi kelib qopti-ba yigit. Hofiz oldiga kelib, "Hofiz aka!" Ha desa, "Boyagi 11da yana bitta qo'yib yuboring." Dirmish qarang. Haqiqatda hayotda qiziq voqealar ko'p. Yana hayotdagi bir qiziq hangoma. Bir yigit shamollab qopti, endi gripp bo'lib qopti-da. Uyda o'tirganmish, mazasi yo'q. Og'anisi telefon qilibdi. Telefonni ko'tarib, endi burun shuvlab oqyapti. "Alo. Alo, yaxshimisan?" desa, "Ha, yaxshi, rahmat." "Qayerdasan?" desa, "Maza yo'q. Uydaman." desa, narigi og'aynisi ham, "Yolg'on gapirma. Ko'chadasan-ku." "Ko'chada emasman. Maza yo'q. Yotibman uyda." desa, narigida telefonda gapirayotgan og'aynisi ham, "Yolg'on gapirma. Ko'chadasan-u, oldingdan mashina o'tyapti-yu." Dirmish qarang. Hazil deganda bir odam baliq tutgani boribdi-da, endi baliq tutgani borib, qarasa yerda chuvalchang yo'q. Baliqlarni aldayman debdi. Bugun 1-aprel debdi. Kichkina qog'ozchani olibdi-da, chuvalchang deb yozib, qarmoqqa ilib daryoga tashab, poylab tursa bir payt tortayotganmish. Nahotki baliqlar ishongan bo'lsa hazilimga deb qarmoqni shunday ko'tarsa, katta karton qog'ozda sazan degan yozuv chiqqan ekanda. Bir odam fermaga kiribdi. Fermer ham hazilkash ekan, qarang. Hayotda hazilkash insonlar ko'p-da. "Aka," debdi, "bu ferma siznikimi?" "Ha, bizniki bu ferma," debdi. "Ha, sigirlar zo'r ekan" desa, "Ha, zo'rda bu, chet eldan olib kelgan, Gollandiyadan olib kelganmiz" debdi. "Ha, zo'r ekan. Bu Gollandiyadan olib kelgan sigirlaringiz aka bir kunda necha litr sut beradi?" desa, "Boya fermer ham oqlarimi, qoralarimi?" debdi. Desa, "Oqlari." desa, "Oqlari 50 litrgacha sut beradi. Qoralari-chi?" desa, "Qoralari ham" debdi. "Aka, bu sigirlar bir yilda necha marta tug'adi, bolalaydi?" desa, fermer ham "Oqlarimi, qoralarimi?" debdi. "Ha, qoralari" desa, "Qoralari bir yilda bir marta, agar zo'r bo'lsa 2 marta ham bolalaydi. Oqlari-chi?" desa, "Oqlari ham" debdi. Desa, boyaga odam hayron bo'lib, "Aka, tushunmadim. Nimaga bu oqlari, qoralari deb gapiryapsiz?" desa, "Oqlari o'zimnikida" debdi. "Qoralari-chi?" desa, "Qoralari ham" dirmish qarang. Endi bilasizlar, mana Ohangaron tomonlarda, Angren tog'larida cho'ponlar bor, o'sha qo'y boqishadi. O'sha agar qo'ylaringizni olib borib bersangiz, o'sha boqib, masalan, erta bahorda olib borib bersangiz, kech kuzgacha boqib ko'paytirib berishadi. Bir yigit o'zi ichki ishlar xodimi ekan, militsiya ekan. Bir 5-6 ta qo'y sotib olibdi-da, qo'ylarni olib borib Ohangaronga cho'ponga beribdi. "Aka, mana shu qo'ylar hammasi tug'adigan sog'liq qo'ylar. Shularni boqib ko'paytirib berasiz. Men kech kuzda kelaman." desa, boya cho'pon ham, "Bo'ldi, komandir" debdi. "Behijolat" debdi. "Men o'zim yaxshilab qo'ylaringizni boqib beraman" debdi. Haligi ichki ishlar xodimi ham endi xursand uyga kelibdi. Oradan bir 5-6 ta o'tgandan keyin kech kuzda boribdi endi. O'zicha boy bo'lib ketgan. Qo'ylarim rosa ko'paygandir. 6 ta qo'yim hozir bir 12 ta 15 ta bo'lib ketgandir deb borib cho'ponga, "Ha, aka, qalay, bizning qo'ylar ham ko'paydimi?" desa, cho'pon ham, "Ko'paymadi aka" debdi. "Nimaga? Hammasi tug'adigan sog'liq qo'ylar edi-yu, nimaga ko'paymadi?" desa, cho'pon ham, "Aka, o'sha kuni siz formada kelganingizni men bu qo'chqorlar ko'rgan ekan. Siz ketganingizdan keyin birontasi ham qo'ylaringizga yaqinlasha olmadi" dirmish. Qarang, cho'ponlar ham hazilkash. Endi bu akani qo'ylari ko'paymagani mayli, bir otaxon bir dona echki bergan ekan, echki. Shuni ham bo'ri yeb ketibdi-da. Otaxon asabiylashayotganmish. "Nomard! 2000 ta qo'y turganda bo'ri shu bitta echkini yedimi?" desa, cho'pon ham, "Baqirmang otaxon,
bo'rini davleniyasi bor ekan, qo'y go'shti yemas ekandirmish. Mana maktab davrlarini eslasak, maktab davrida ham qiziq voqealar ko'p bo'ladi. Mana hozir maktab bolalari ham ta'tilda. Endi haqiqatda o'qituvchilarimizga ham oson emas. O'qituvchilik kasbi ham qiyin kasb hisoblanadi. O'qituvchilarimizga ham oson emas. Ayniqsa ayol o'qituvchilarimizga qiyin, bechoralarga. Masalan, erkak o'qituvchi bo'lsa, bolalar sho'xlik qilsa quloqidan burab qo'yadi, yo'nsa burchakka turg'izib qo'yadi. Endi ayol o'qituvchilar nima qiladi bechoralar? Quloqidan burab qo'yadi desa, kuchi yetmaydi. Burchakka turg'izib qo'yaman desa, o'zini turg'izib qo'yadi. Hozirgi bolalar ham sho'xda. Shuning uchun ayol o'qituvchilarga rahmim keladi bechoralar. 30 ta 40 ta bolaga qarashi o'zi bo'ladimi? Juda ham qiyin o'qituvchilik kasbi. Ayniqsa ayol o'qituvchilarga qiyin. Ertalabdan kechgacha baqir-chaqirdan nariga o'tmaydi. "Hey, sen nima gaplashyapsan? Gaplashmay o'tir. Sen nima yozmayapsan? Yozib o'tir. Sen daftaring qani? Ruchkang qani? Sen nima kech qolib kelding? Kech ham kelmagansan. Sen nima o'zga aytayapsan? Tufursiz ochkangni. Nima telefonda gaplashyapsan? Yig'ishtir telefoningni. Yig'ishtirdim men senga. Jonimga ham tegib ketdilar. Senda boshqa dardim yo'qmi? Voyda! degan baqir-chaqir. Endi qiyin-da ayol o'qituvchilarimizga bechoralar. Kechgacha 40 ta bolani eplash o'zi bo'ladi. Asab tamom bo'lgan. O'sha asab bilan uyga ham ketib qolishadi yana. O'zini uyga kelganda o'zini xabari yo'q. Shuna uyga kirib kelib, "Taronningdan hammang!" desa hayron. 4 ta bolasi bilan turib olgan, tur bolalarim. Onangning asablari tamom bo'lib, turinglar bolalarim. 4 ta bolasi bilan turib olgan, qo'li ko'ksida. "Assalomu alaykum ustoz." "Va alaykum assalom. Bugun kim navbatchi?" desa, eri ham, "Bugun men navbatchiman, xotin." "Baqirmaman, eringman men." desa, "Voy dadasi, sizmiz? Meni kechiring dadasi. Sinfimizdagi sunnatlarga o'xshab ketdingiz. Men shu bola yomon kuydirdiman dadasi. Meni kechiring, boring tirabgani ho'llab keling." "Voy, nima deyapman, yana tavba qildim." Haqiqatda qiyin, ayol o'qituvchilarimizga qiyin. Asab tamom bo'lgan. Bir o'qituvchi o'quvchini doskaga chiqarib qo'yibdi. "Qani, to'ychi yeb chiq doskaga." To'ychi yeb ham g'irt dumbul koridorda bolasi. Kartishka. "To'ychi yeb, senga savol. Mana bu ko'rib turganing globus. Mana shu globusdan menga Afrikani topib berchi. Qani Afrika?" desa, to'ychi yeb ham, Afrika qani deyapman, to'ychi yeb." desa, "Men olgam yo'q domla. Men olgam yo'q." desa, o'qituvchi ham, "Tushunmadim. Men senga Afrikani topib bergin deyapman. Qani Afrika?" desa, "Men olgam yo'q domla. Nima sinfda narsa yo'qolsa mendan ko'raverasizmi? Men Afrikani boshimni uramanmi? O'tgan kuni ozgina bo'ri oldim, lekin Afrikani olganim yo'q." desa, o'qituvchi ham battar asabiylashib ketdi. "Bor dadang chaqirib kel menga" debdi. Bu to'ychipi dadasi ham maktabda qorovuli ekan. Kelib, "Ha, ma'lum, teshlaymi?" desa, "Teshlaymas-da. O'g'lingizni o'qishiga, tarbiyasiga qaraysiz bo'lmaydimi? Bu globusdan Afrikani topib bergin desam, men olmaganman deyapti." desa, otasi ham, "Bolam, olgan bo'lsang qaytarib ber, meni sharmanda qilma bolam. Bizni oilamizdan hali o'g'ri chiqmagan bolam, tez qaytarib ber." desa, o'qituvchi ham, "Nima? Voy bosh. Voy davlin ham ko'tarilib ketdi. Bu baliq boshidan sasigan ekan. Qani keling ham direktor oldiga yuringlar" debdi. Direktor oldiga olib kirib, "O'rtoq direktor, men dars o'tmayman bularga." desa, direktor ham, "Tinchlikmi debdi. "Men o'g'lini qarang, globusdan Afrikani topib bergin desam, men olmaganman" deyapti. Otasini chaqirtirib keldim. "O'g'lingizga globusdan Afrikani topib bergin desam, men olmaganman" deyapti desam, otasi ham bezrayib, "Olgan bo'lsang qaytarib ber" deb o'tiribdi. "Men bularga dars o'tmayman" desa, direktor ham qarab turib, "Ma'lum, siz asabiylashmang. Bu ota boladan xafa bo'lmang, xo'pmi? Bular meni qo'shnim bo'ladi. Bular o'zi shunaqa, bir narsani olsa qaytarib bermaydi" dirmish qarang. Hazil degandek, eng zo'r hazillar o'zi oila davrasida bo'ladi. Er xotinning o'rtasida juda ko'p hazillar bo'ladi. Masalan, meni xotinim ham birga yashurgandagi yuqori ekan, qiziqchi bo'lib qoldi meni xotinim ham. Men endi sizlab gapiraman. Qo'rqqanim uchun emas, endi shu o'rganib qolganmiz-da, endi sizlab gapiraman. Tuni kuni aytdim, onasi mana 10 yil bo'libdi turmush qurganimizga. 4 ta farzandimiz bor, Xudoga shukr. Endi sizni sizlab gapirsam noqulay bo'lyapti, begonaga o'xshab qolyapsiz. Maylimi sansirab gapirsam desam, xotinim ham xohlaganingizda gapiravering dedi. Ruxsat deydi. Birga ishdan kelsam turgan ekan, tirjayib. "Xotin" desam, "Ha" dedi. "Qalaysan" desam, "O'zingchi" deydi. Qarang, haqiqatda hazilkash, lekin ayol kishi deydi, qulog'i bilan sevadi deydi. O'shaning uchun erkaklar ayollarga chiroyli gapirishimiz kerak, shirin gapirishimiz kerak. Ayol kishi shirin gapning gadosi bo'ladi. Endi bir ukamiz uylandi yaqinda, kelin bilan uchrashuvga ham chiqmadi.
Onamga yoqsa bo'ldi, men olaman dedi. Rasmini ham ko'rmadi. Shunaqa yigitlar bor ekan hali ham, qarang. Uchrashuvga ham chiqmadi, rasmini ham uylandi. To'ylari juda chiroyli o'tdi. Bir haftadan keyin borsam, qarang, uchrashuvga ham chiqmagan, kelinni ko'rmagan, sevmagan bir-birini. Kelinni jonim, asalim deb chaqiryapti, qarang. Men qoyil qoldim. 35 yil, 40 yil yashab biror marta xotinini asalim, jonim demagan erkaklar bor-da, yo yo'qmi? Bor shunaqa erkaklar. Bitta shunaqasi bor ekan, uyda o'tirib, "Oppog'im!" desa xotini, qarang, bunaqa gap eshitmagan ekan erdan. Yuragi yorilib ketay debdi-da. Ichkaridan yugurib chiqib, "Ha dadasi, meni chaqirdingizmi?" desa, "Oq paypog'im qani meni, oq paypog'im" debdi. Qarang, bu jonim, asalim deb chaqiryapti. Men haqiqatda qoyil qoldim. Bu indiyskiy kinolarga o'xshaydi. "Jonim!" desa kelin ham uzoqdan, "Asalim!" desa kelin ham, "Choy olib keling" deb qo'yadi. Haqiqatda qoyil qoldim. Men ukajon dedim, nikoh ista degan gap rost ekan dedim. Voy, bir-biringlarni ko'rmagansizlar, sevmagansizlar. Voy, bir hafta o'tmasdan kelindi, "Jonim, asalim" deyapsanmi? To'g'risini ayt. Yaxshi ko'rib qoldingmi? Desam, boy yigit ham, "Yo'q aka, o'zi eshitmasin-u, oti esimga kelmayapti" deydi. Do'stimiz bor, san'atkor yigit. Endi turmush o'rtog'i sal to'laroq. Endi sal beg'am bo'lgani uchun, beg'am odam sal to'laroq bo'ladi. Bir kun to'ydan kelibdi-da endi. To'ydan kelgan yarim kechasi. Endi san'atkorlar shunaqa haligi bemahal ovqatlanadigan odatimiz bor, o'zimizda ham bor bu odat. Yarim kechasi to'ydan kelsa, qarasa uyda ovqat yo'q. Xotin chaqirib, "Xotin!" desa xotini ham, "Ha" debdi. "Qani ovqat? Ovqat olib qo'ymading menga?" desa xotini ham, "To'yga bordingiz-ku. To'yga borgan odam to'yib kelmaydimi?" desa, "Xotin, men san'atkorman. To'yga ovqat yegani bormayman, ishlagani boraman." desa, "Yo'q ovqat" debdi. Xotini ham jahli chiqib turgan ekan. Desa, hali do'stimiz ham jahli chiqib ketib, "Nimaga ovqat qilmaysan? Ha, qornim och hozir. Men nima yeyman hozir?" desa xotini ham, "Meni yeng" debdi. "Mana meni yeng" desa, "Seni yeyolmayman xotin" debdi. "Nimaga yeyolmaysiz?" desa, "Menga yog'li ovqat mumkin emasdirmish." Qarang, haqiqatda er xotin o'rtasida juda ko'p hazillar bo'ladi. Yana bitta yangisi, qirt yangisi. Bir akamiz ishdan xursand bo'lib kelibdi. "Xotin! Meni tabrikla xotin. Meni ishdan haydashdi" desa xotini ham, "Voy, dadasi Tomis ketganmi? Ishdan haydalgan odam shuncha xursand bo'ladimi?" desa, "Xursand bo'laman-da xotin. Qolganlarni qamashdi" dermish. Endi qamash deganiga yana bitta yangisi esimga tushib ketdi. Er xotin sudga boribdi. "Ajrashaman" debdi xotini. Desa sudga ham, "Nima ajrashasiz? Eringiz ichadimi? Ichmaydi. Chekadimi? Chekmaydi. Begona ayollar bilan yuradimi? Yurmaydi. Va tuppa-tuzi eringiz bor ekan. Nimaga ajrashmoqchisiz?" desa, "Ayta olmayman. Qulog'ingizga aytaman" debdi. "Ayting qulog'imga" desa, sudyaning qulog'ining tagiga kelib, "Erimdan molda hidi keladi" debdi. Hali sudya ham erin chaqirsa, haqiqatda molda hidi kelayotganmish-da. Menga qarab, beparosat cho'milib yursang bo'lmaydimi? desa, "O'rtoq sudya, cho'milyapman, ketmayapti. Ishxona firmani oldida-da, o'rnab ketgan ustimga" desa, sudya aytibdiki, "Uyga borasan, vannaga qaynagan suvni, issiq suvni to'ldirasan, ichiga archa solib, o'shanga tushib yotasan. O'sha archalar hid qushlaringni oladi" debdi. Desa, boy yigit ham sudyaning gapiga kirib, uyga kelib, vannaga issiq qilib suvni to'ldirib, archadan solib 3 soat yotibdi. Badani oq yem bo'lib ketdi bechara. 3 soatdan keyin o'rnidan turib, artinib, qurinib, shuna ko'chaga chiqsa, bitta odam o'tib ketayotgan ekan. "Ho, og'ayni. 1 minutga. Meni hidab ko'ringchi, mendan nima hidi kelyapti" desa, boyga odam ham hidab turib, xuddi archaga birov mol boylab qo'yganga o'xshaydi dermish. Yana bitta joyda sud bo'layotganmish. Sudya aytibdi, "Qani, ayblanuvchi, turing o'rningizdan. Voqea nima bo'ldi?" desa, "O'rtoq sudya, men shundoq uyga kelsam, eshigini tagida erkak, begona erkakning tufliga turibdi. Yugurib ichkariga kirsam, oshxonaning derazasi ochiq. Pastga qarasam, mana bu iplos sho'rtikda yugurib ketyapti.
xaladellikni oldida ustiga otib yubordim. Men buni o'ldirmoqchi edim, tag'inam oyog'iga tegdi. Xotinimi jazmani bu? Desa bo'ldi, tushunarli. Xo'p, jabrlanuvchi, siz gapiring, voqea nima bo'ldi desa, o'rta sudya, men buni xotinini tanimayman men. Men o'zi futbolchiman men. Ertalab turib domlantayda yugurib ketayotgandim. Bir payt mana iplas tepamga xaladellik otib yubordi ustimga. Yaxshi ham qochib qoldim, oyog'im sindi. Ha, yaxshi, tushunarli. Guvoh. Endi siz gapiring. Siz guvoh ham o'rta sudya. To'g'risi men hech narsadan xabarim yo'q. Men xaladellikni ichida edim dermish. Tasiri ikkita xotini bor ekan-da. Ikkita xotini borlar ko'ngilga kelmasin. Sizlarga aloqasi yo'q. Ikkala xotin bir-birini tanimas ekan, bilmas ekan. Kedibdi shu xotinlarim menga vafodormi, yo'qmi bir sinab ko'raman debdi-da. Ikkala xotinni ham sanatoriyaga jo'natib yuboribdi, bir-birini tanimaydi. 15 kundan keyin xotinlari qaytib kelgan, birinchi xotinning oldiga boribdi. "Qalay dam olding?" desa, "Voy, boringizga shukr, mazza qildim. Toza havo nafasi olib, voy archalar, voy zilol suvlar mazza qilib dam olib keldim. Rasmlarga tushmadingmi sanatoriyada? Tushdim, ko'rsat." Shuna ko'rsatsa, ayollar bilan rasmga tushgan ekan, orasida ikkinchi xotini ham bor ekan. Ataylar bilmaslikka olib so'rabdi. "Men bu turgan ayol kim?" desa, "Shu sanatoriyaga dam olgan kelgan ayollardan bittasi" debdi. "Bu ayol qanaqa ayol ekan?" desa, "Men to'g'risini aytaman, bu ayol bo'lmaqor ayol ekan" debdi. "Nimaga?" desa, "Erkaklar bilan ko'p gaplashar ekan. Unisi qolib bunisi bilan gaplashadi, bunisi qolib bunisi bilan gaplashadi. O'sha yerda ham 5-6tasiga telefon nomerini tashlab keldi" debdi. "Ha, demak bu menga bevafo ekan" debdi. Bilib olibdi-da endi. Endi ikkinchi xotinning oldiga boribdi, hali bevafoni oldiga. "Qalay dam olding?" desa, bunisi ham, "Voy, rahmat, boringizga shukr. Mazza qildim. Shunaqa asablarim tishlandi. Rasmlarga tushmadingmi? Tushdim. Ko'rsat." Shuna ko'rsatsa, boyagi rasmda ikkinchi xotinida ham bor ekan. Endi ayollarning ichida birinchi xotini turganmish. Ataylar bilmaslikka olib ikkinchi xotindan ham so'radi. "Men bu turgan ayol kim?" debdi birinchi xotinni ko'rsatib. "Ha, shu sanatoriyaga dam olgan kelgan ayollardan bittasi" debdi. "Bu ayol qanaqa ayol ekan?" desa, ikkinchi xotini ham, "Bu ayol iboli, hayoli, eriga vafoli ayol ekan" debdi. Desa, akamiz ham xursand bo'lib ketdi. "Yo'q, rostdanmi? Erkaklar bilan gaplashmas ekanmi?" desa, bunisi ham, "Qanaqa erkaklar bilan gaplashadi? O'zi sanatoriyaga eri bilan kelib, eri bilan ketdi" debdi. Aziz do'stlar, shubhasiz bugungi kun qahramonlari, bugungi zamonning haqiqiy qahramonlari bular shifokorlar desak ham bo'ladi. Shifokorlarimiz sog' bo'lsin. Bizani hozir tinglab turgan muxlislar ichida shifokorlarimiz bo'lsa, mana shu ekran qarshisidan bo'lsa ham men bitta narsani so'rardimki, shifokorlarimizni, bugungi kun qahramonlarini bitta chiroyli olqishlasak. Mana shu qarsaylar, mana shu olqishlar sizlarga, vatanimiz baxtiga, bizning sog'ligimiz baxtiga hamisha sog' bo'lsin shifokorlarimiz. Shifokorlarimiz haqiqatda har doim izlanishda. Mana kasb egalarining ichida eng ko'p o'qiydiganlar ham shu shifokorlar ekan, tibbiyot xodimlari ekan. Mana bir doktor tanishim bor, Avazoxon deydi. Men deydi 7 yil bakalavr o'qiganman deydi. Undan keyin magistratura, undan keyin aspirantura, doktorantura, ilmiy ish, malaka oshirish hammasini o'qib diplomlarni olib, keyin pensiyaga chiqib ketganman deydi. Aytdim, ishlamaganmiz aka desam, endi ularda o'qish paytida ish ham ketaverar ekan. Men o'sha doktordan so'radim, ya'ni endi katta-katta operatsiyalar qiladi. Aytdim, aka dedim, mana endi hozir hamma niqob taqib yuribdi, maska taqib yuribdi. Nimaga doktorlar maska taqasizlar desam, endi Avazoxon deydi, mabodo endi operatsiya o'xshamay qolsa, ana kasal bizani tanib qolmaslik kerak edi deydi. Doktorlarimiz ham hazilkash bir odam ko'z doktoriga kirib ketdi, okulistga kirib ketdi-da. Ko'z doktori ham cho'pini olibdi deb xarid ko'rsatib, "Men bu qaysi xarid?" desa, "Boy kasalam o'zi qaytasiz doktor" dermish, qarang. Endi odam o'zi yoshi kattaygan sari serxavotir bo'lib qolar ekansiz. Men masalan oldinlari masalan kechqurun soat 11 da uxlab shunda uyg'onsam ertalab 7 bo'lardi. Tongi 7 bo'lardi soat. Bir uxlab bir turardim-da. Odam mana yoshi sal kattaygan sari, bolalar ko'paygan sari serxavotir bo'lib qolar ekansiz. Hozir kecha soat 1 da uxlayman, bitta uyg'onsam 2:30 bo'lgan bo'ladi kechasi. Yana bir uxlab olaman-da, yana bir tursam 4 dan 10 minut o'tgan bo'ladi. Yana bir uxlab tursam soat 9 bo'lgan bo'ladi. Ishdan ham qolib ketamiz. Haqiqatda serxavotir bo'lib qolar ekansiz. Masalan, uydan chiqasiz. Shu gazni o'chiraman deb yana qaytib kiraman-da. Bo'ladi shunaqa, ko'pchilikda bor shu narsa. Gaz o'chirgan bo'lasiz.
Lekin ishonmaysizda shunga. Yana qaytib chiqamanda, ko'chani boshiga chiqqandan keyin shu dazmol qolib ketdi-yu deymanda, yana qaytaman orqaga. Odam shunaqa serxavotir bo'lib qolar ekan. Endi biz serxavotirligimiz mayli, bittasi endi umuman tomi ketib qolibdi-da. Doktorga kelib, doktor, men davolamasangiz bo'lmaydi, doktor. Men tomim ketib qoldim. Men shu tomim ketib qoldim. Kecha uyga kirib ketyapman, qo'shniga kirib ketibman. Parishon xotir bo'lib qolganman, bilmayman qayerga ketayotganim. Kecha kuni mana hojatxonaga kirib 1 soat o'tirib qaytib chiqdim. Nimaga kirganim esimda yo'q. Doktor, men davolamasangiz bo'lmaydi. Men kichkina qizimni bog'chaga olib boraman deb hokimiyatga olib borib tashlab ketdim. Doktor, mana shu xotir bo'lib qoldim. Men davolamasangiz bo'lmaydi. Siz boyagi odam ham, aka, to'shni davolanishingiz kerak. Siz doktorga boring iloji bo'lsa. Bu yer bank aka degan ekanda. Endi hozir mana tez yordam xodimlari ham sog' bo'lsin. Tez yordamga telefon qilib, "Alo, tez yordammi? Sana tez yordam, eshitamiz. Nima gap?" desa, "O'g'lim mazasi yo'q, tez kelinglar" desa, "Urmaysizlarmi aka?" dirmish qarang. Qani shunaqa odamlar bor hozir, tez yordam xodimlariga ham qo'l ko'taryapti. Endi bularni inson deb bo'ladimi? Qarang, telefon qilibdi. "Alo, tez yordammi? Tez kelinglar." Shuni telefonni qo'ysa, shuni ikkita vrach kirib kelibdi. "Assalomu alaykum aka, chaqirdingizmi?" debdi. "Aka, qo'yili. Tez yordammi?" "Tez yordam" debdi. "Qo'yili, telefon qilganimga 1 minut ham bo'lgan yo'q. Go'shayni qo'ygimcha yetib keldinglar. Qo'yil qoldim men." Desa, "Shunaqa tez ishlaymiz aka biz. Bekorga biz tez yordam demaydi. Sandiqchilar qani, mana bunaqa o'lchaydiganlaringlar, nimalar qani?" desa, "Aka, endi tez kel deganingizga biz taksida keldik" dirmish. Endi joyda operatsiya bo'layotganmish. Operatsioniy xona, katta operatsiya. Operatsiyaning yarmiga kelganda chiroq o'chib qolibdi-da. 5 minutdagi chiroq lip etib yonsa, va operatsiya stolining ustida yotgan kasal yo'qmish-da. Hamshira qo'rqib ketib, vrachga qarab, "Kasal qani?" desa, vrach ham, "Yo'q, qaq ketadi. Jigari menda qolib ketdi-yu buni" dirmish qarang. Hech qachon kasal bo'lmaylik. Alim tog'iga shunday yozuv yozilgan ekan. Alim tog'ida sog'lom bo'laman desang yugur, chiroyli bo'laman desang yugur, boy bo'laman desang yugur deb yozib qo'ygan ekan. Qarang, odam harakatda bo'lsa, har doim sport bilan shug'ullanib tursak, hech qachon kasal bo'lmas ekanmiz. Bizni sog'ligimizga mas'ul bo'lgan, bizni sog'ligimizga javobgar bo'lgan shifokorlarimizga yana bir bor rahmat aytmoqchiman. Ilohim hamisha baxtimizga sizlar sog' bo'linglar, sizlar omon bo'linglar. Shunday bemorlar bor, to'shakda mixlanib yotar benajot, uyalib ketasan tuzalganingdan. Shunday shifokorlar bor, tug'ishgan akangday, opangday qaraydi senga, tuzalib ketasan uyalganingdan. Shifokorlarimiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Sizlarga hamisha ta'zimdamiz. Aziz do'stlar, hozir mana koronavirus degan bir balo tarqadi. Qarang, nomini ham qarang, chiroyliligini. Koronavirus. Tojdor virus bo'lar ekan o'zbekchasiga. Endi buni bu kasallikka chalinmaslik uchun albatta biz uyda o'tirishimiz kerak. Shifokorlarimiz shuni maslahat berishyapti. Uyda o'tiring deyapti. Endi uyda o'tirganda ham bekor o'tirmasligimiz kerak. Mana uyda qancha qiladigan ishlarimiz bor. Kitob o'qishimiz kerak. Mana bolalarimiz bilan o'ynaylik. Men uyda o'tirib, masalan, zerikayotganim yo'q, to'g'risi 4 ta farzandim bor ekan. Mana uyda o'tirib bildim. Ayolim, turmush o'rtog'im yaxshi pazanda ayol ekan. Uyimiz ham ancha chiroyli ekan, televizorlarda ham mana yaxshi ko'rsatuvlar bo'lar ekan. O'tirib ko'ryapmiz. Xudo xohlasa, niyat qilaylik, bu balolar ham ketsin. Biz vahimachi odamlar bor, shunaqa vahimaga tushish kerak emas. Ba'zilar irim qiladi, bid'at qiladi. Shunaqa irimchi, bid'atchi odamlar ham bor. Nima deydi, hali shunaqa gap bor, ko'pchilik biladi buni. Kaft qichisa deydi, pul kelar ekan deydi. Shunaqa gap bor, irimda bu. Tas aytadi, kaftim qichyapti, pul kelar ekan deydi. Men aytdim, og'ayni, agar biron joyda ishlamasang, butun badaning qichisa ham 1 so'm pul kelmaydi baribir dedim. Tovonim qichyapti, safarga chiqar ekanman dedi. Pul bo'lmasa uydan ham chiqa olmaysan dedim. O'tim qichyapti. Men aytdim, troningdan cho'milib kelgan og'ayni dedim.
Shunaqa irimchi odamlar bor, bid'atchi odamlar bor. Dushanba kuni deydi, dushanba og'ir kun deydi. Shunaqa gap bor, bilasizlar, xalqimizda dushanba og'ir kun deydi. Nima? Payshanba yengil kunmi? Dushanbani birov ko'tarib ko'rdimi? Safar oyida deydi, mana ko'pchilik ayollarimiz bilishadi, yosh kattalar biladi. To'y qilib bo'lmaydi deydi. Safar oyida to'y qilib bo'lmaydi deydi. Kim aytgan bo'lsa ham bekorlarni 5 tasini aytibdi. Safar oyida ham bemalol to'y qilaveringlar. Chunki biz san'atkorlar safar oyiga ham litsenziya to'layapmiz. Shunaqa irimchi odamlar bor. Oldingdan mushuk o'tsa deydi, 7 qadam orqaga tashagin, bo'lmasa falokat bo'ladi deydi. Bittasi oldidan mushuk o'tgan ekan, 1 2 3 4 5 6 7 qadam tashagan ekan, mashina urib ketibdi bu yoqdan kelib. O'shaning uchun eng avvalo niyatni yaxshi qilishimiz kerak ekan. Agar niyatimiz yaxshi bo'lsa, niyatimiz yaxshilik bo'lsa, hali hamma narsa niyatga qarab deydi. O'sha niyatimizga yetar ekanmiz. Ilohim yaxshilik bo'lsin. Bizni bugungi dasturdan maqsadimiz shu ediki, mana ko'rib turibsizlar, tomosha zalida bir o'zim, mana hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Operatorlar ham yo'q. Kameralarni operatorlar qo'yib ketishgan. Men harakat qildim bugun, sizlarni borliginglarni his qildim, sizlarni tabassuminglarni, sizlarni qarsaklaringlarni his qildim va Xudo xohlasa hali bu kunlarni kulib eslab yuramiz. Hazrat Mir Alisher Navoiy bobomiz aytgan ekanlar: kular yuz bilan ato, saho ustiga saho degan ekanlar Hazrat Navoiy bobomiz. Buning ma'nosi tabassum bilan kulib qarash, saxovat ustiga saxovat degan ekan. Ilohim hamisha tabassumlik, saxovatlik bo'laylik azizlar. Mana shu uyda qoling degan shiorlar ketyapti hozir. Mana shu shiordan ta'sirlanib bitta she'r yozdim. Men shoir emasman, lekin shu she'rimni o'qib bermoqchiman sizlarga. Uyda qoling. Charchadingiz, bir ozgina hordiq oling. Farzandlarni diydoriga to'yib oling. Ulguramiz ko'chada ko'p ishga hali. Faqat hozir uyda qoling. Uyda qoling. Shifokorlarning yagona davosi shu. Koronavirusning hozircha davosi shu. Bir biz emas, yer sharining g'avg'osi shu. Uyda qoling, uyda qoling, uyda qoling. Ibn Sinolar tug'ilgan yurt o'lkamiz. Mahzun bo'lmang ey yurtdoshim, biz birgamiz. Bu ofatni ham kulib yengamiz. Uyda qoling, uyda qoling, uyda qoling. Aziz do'stlar, hamisha kulib yuraylik. Sizlarga aytadigan gapimiz yana o'sha. Uyda qoling va mazza qilib ekran qarshisida qo'shiqlardan, kulgulardan bahramand bo'ling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan hamisha yaxshi kunlarda diydor ko'rishish nasib etsin.